Bu qarda mashinada o'tayap qizdırmasa mashinam qizmayacak bu. Baqalar ezdi so'rayveradi. Qor yog'ondan xabari yo'q. Hadi tezlashik, ezdiga chiqib. Nechta Bu yerda ishlab qizaman? o'tiribsan? O mashinga o'tayap qizdirmasam Maqsud aka nechta yanadi bu sovuqda shuncha qarda. Ha, o'zi Yana- yanadi bu brend avtomaktabning mashinalari. Yog'ay? He. Hop. Ag'a bir tezlashik. Yak Tamam mashinani ezdiga ag'a. chiqamizmi? Ha, yanadi ekan meyli o'tayog'i bir pana Maqsud aka. Hurmatli kuzatuvchilar, Brend avtomaktab obunachilari, albatta hazillikda bu. Qor yog'gani bizlar uchun bayram, bir ikki kun yuz to'xtab turadi. Mayli, yuz qilmadi. Maqsud aka yuz qildi axir.